Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana trenddagi navbatda ikki arkali darvozamizni o'rnatdik. Darvozamiz razmerlari 3.60 ga 3.60 razmerda. Listlari 1.3lik sharmarka listi. Profillari 6 ga 4, 1.5 стенка li. Rishton tumani, Beshkapa qishlog'iga o'rnashtirdik. Kimga kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Listlari 1.3lik. Kraskalarimiz har doimgidek Dio kraska GK2. Zamoklari Zubr zamok. Kimga kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor. Juda chiroyli, скромный o'zini joyiga o'rnashdi. Hurmatli obunachilar.